ijtimoiy tarmoqlarda bir odamning gaplari tarqayapti. Bu kishi haqlarida men to'la surishtirib bila olganim yo'q, lekin bu kishining atrofidagi tanigan bilgan odamlar u kishiga ogohlantirish aytish kerak. U odam Abdulqodir Jiloniyni aytganmi, kimni aytgan? Abdulqodir Jiloniyni bo'lsa kerak. Alloh subhanahu va taolo Abdulqodir Jiloniyga mish sizni payg'ambarlik mansabini beraymin sizga deb so'ragan. Abdulqodir Jiloniy rahimahulloh, yo'q, men Muhammad alayhissalomning ummati bo'lishlikni afzal ko'raman. Desa unda boshqa bir olam yaratib, o'tda ham alohida haloyiqni yaratib, o'sha joyga sizni payg'ambar qilaymi deganmish. Shunda Abdulqodir Jiloniy alohida olamda payg'ambar bo'lgandan Muhammad alayhissalomning ummati bo'lganim afzal deganmish. Bu o'ta ketgan safsata. Bu diniy matn sifatida mutlaqo yaramaydigan ish, yaramas gap bu. Bu gapni aytayotgan birodarimiz tavba qilishlari kerak. Bilgan tanigan birodarlarimiz buni aytsin. Bunga e'tibor, ya'ni men avvalo buni aytib qo'yishlik harakatida edim, juda ba'zi ishlar bilan band bo'lib qoldik. Shu orada kechikib qoldi. Payg'ambarlik va xotaman nabiyin, nabiy sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlarning oxiri. Alloh taolo buni e'lon qilib turib, undan keyin kimgadir taklif qiladi. Bu bir. Ikkinchidan, qanaqasiga vahiy to'xtagan bo'lsa-yu, Alloh taolo bu ba'zi odamlarga yana gapirsa, qanaqa bo'ladi? Vahiy bo'lib qoladi. Ilhom deb aldashi mumkin odamlar. Uni ilhom ulug' zotlarga nisbatan bunaqangi tuhmatni qilmaslik kerak. Uni ilhom deb nomlayotgan shaytonning vasvasi bilan gapirayotgan odamlar. Noto'g'ri birodar. Buni shar'iy bilim, imomlar deb sanamaslik kerak. U odamning qanaqa faoliyatlarini bilmayman, lekin aytayotgan gapi imomlikka, shariatga, dinga aloqador gap emas. Bu o'ta ketgan g'uluv. G'uluvning oqibatida kelib chiqayotgan xato. Va xotaman nabiyin, payg'ambarlarning oxiri nabiy sallallohu alayhi vasallam. وانتشت روحي